Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari, sizlar bilan Sxemos kanali. Hamkorimiz BetAntU yangi kontorasi birinchi depozit uchun 100% bonus olsangizlar bo'ladi. Uzcard og'imo kartadan pul solish va chiqarishda hech qanday muammo yo'q. Garovimizni 200 ming so'mga oshirdik va bizda super g'alaba. Yana 200 ming so'mdan bozamiz. 7 chiqib qoldi. 400 ming so'm. Yana to'xtashni bosishimiz kerak. Endi to'xtatamiz. 18 ga 18. 20 ga 23. 400 ming so'm. 17 ga 21 ga 17. Yaxshi. Garovimizni 100 ming so'mga tushiramiz. Tuz chiqib qoldi. Yana to'xtatish. Raqibda ham 17. 18 ga 27. Yaxshi, 18 ga 17. Yaxshi. 17 ga 17. Yana bosamiz 20 ga. 21 ochib qo'ysa. Le. Yana ochamiz. 9 ochib qo'ydi. To'xtatganimizda ham biz yutqizardik. 800 ming so'm. To'xtatish va 1 million 600 ming so'm. Super g'alaba. 100 ming so'mga tushiramiz garovimizni. Yana 6 ochish kerak bizga maksimalni. 7 ochib qo'ydi. 200 ming so'mdan bosamiz. To'xtatish va 17. Balansimizni iloji boricha 3 million so'mga olib chiqishga harakat qilamiz. Tuz. To'xtatishni bosamiz. Va biz yutdik. Yana bir karta joylikchi. To'xtatish. Balansımız 3 milyon so'mga yetibdi. 50 ming so'mdan bosamiz endi biroz. Xo'sh, 200 ming so'm. Yana to'xtatish. 18 ga 18. 17 ga 17. 17 ga 24 bilet. 400 ming. 21 ga 19 yaxshi. 200 ming so'mga tushiramiz garovimizni. 7 och. To'xtatamiz 20 ga yura 20. Durang bo'ldi. 17 ga 17. To'xtatamiz endi. Raqibda 23, bizda esa 18. Yana to'xtatish. 9 ochib qo'yma. Oho. Yana 10. Maksimal. Yaxshi. Xo'sh, yana bosamiz 400 ming so'mdan 800 ming so'mga oshirdik. Lekin bu riskavat bo'lib ketdi. Va bizda yana super g'alaba. Xo'sh, garom, shopshirda bitta to'xtatamiz. Balansimiz yaxshigina ko'tarildi. Hammaga omad, hammaga rahmat, sog'lik bo'linglar, ko'rishguncha xayr.